Go'zal onajon, opa singillar, to'y sezonlari boshlanib, nima kiyaman deb o'tiribsizlarmi? Bu ko'ylaklarimizni faqat quda xolalar emas, quda buvijonlar ham kiyishligi mumkin. Ichida shunaqa baza ko'ylagi, bu ko'ylakni boshqa narsalar bilan ham комбинированный qilib kiysanglar bo'ladi. Ustida shunaqa накид i, kristal qimmat toshlar bilan bezatilgan, ko'rishinglar mumkin. Orqalarini ko'rishinglar mumkin. Европейский stilda tikilgan ko'ylagimiz. Bu ko'ylagimizni yana bitta plyus tarafi bor. Bu ko'ylakni faqat ro'molli onajonlar, opa singil emas, ro'molsiz onajon, opa singillarimiz ham kiyishligi mumkin. Shunaqa ichida o'zini лямочка si bor, baza qilib kiyiladi. Larimiz to'rt razmerida: 44, 46, 48, 50, narxlari $140. Qarang, qarang, bo'yiga qarang, tovoniga tushib turgan sochiga qarang. Qarang, qarang, yuziga qarang, oftobda pishgan bug'doyrang qiziga qarang.